Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida tegishli tashkilotlar tomonidan olib borilgan profilaktik tadbirda fuqaro o'z tomorqasida nasha yetishtirayotgani aniqlandi. O'simliklar tegishli tartibda yo'q qilindi va xonadon egasiga chora ko'rildi. Mamlakatimizda tarkibida giyohvandlik moddalari bor bo'lgan o'simliklarni yetishtirish, uning savdosi bilan shug'ullanish va foydalanish qattiq nazoratga olingan bo'lib, bu bo'yicha jinoiy javobgarlikka tortilishi belgilangan. Afsuski, bundan xabardor bo'lib turib, giyohvandlik o'simliklarini yetishtirayotgan shaxslar uchramoqda. Yetib kelgan tezkor axborot asosida joriy yilning 2-avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi operativ qidiruv departamenti terrorizmga qarshi kurashish xizmati Orol bo'yi hududida ekstremizm va separatizm ga qarshi kurashish boshqarmasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi operativ qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida To'rtko'l tumani O'zbekiston ovul fuqarolar yig'inida yashovchi 1951-yilda tug'ilgan fuqaro o'z uyining tomorqa yerida meva-sabzavot ekinlari orasida tarkibida giyohvand modda bo'lgan 90 tup kannabis o'simligini ekib, uni tarbiyalab kelayotgani, bundan tashqari tomorqa yeri chetiga quritib qo'yganligi aniqlangan. Ayni paytda bu vaziyat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi.